hamisha ko'pchilik savol beradi. Nima uchun aynan Yo'ldosh Oxunboboyev O'zbekistonning birinchi prezidenti deb hisoblanadi? Chunki ularni, demak, o'sha vazifalari o'sha paytda должностьimiz prezident deyilmagan, lekin agarda mantiqiy nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, aynan o'sha prezident vazifalariga kirgan, to'g'rimi? Mana shu narsaga oydinlik kiritsangiz, nima uchun Yo'ldosh Oxunboboyev O'zbekistonning birinchi prezidenti deb hisoblanadi? Avvalo bor Yo'ldosh ota mening opoq dadam O'zbekistonning markaziy ijroiy komitetining raisi bo'lgan. Birinchi raisi va shu lavozimda to vafot etgancha 19 yil ishlaganlar, salkam 19 yil va keyin bu lavozimning nomi o'zgargan. Bu lavozimning nomi Oliy Kengash prezidiumi deb nom o'zgargan va Oliy Kengash prezidiumining Oliy Kengash prezidiumining raisi deb Yo'ldosh ota o'zining ishini davom etdi. Oliy Sovet Kengashi degani bu oliy yuqori idora, ya'ni partiyada hisobga olmaganda, shuning uchun kotib markazkomning kotibi yo ki ministerlar kengashi, vazirlarning kengashining raisi ular mana misol uchun premier minister deyilsa, bu sekretar deyilsa, markazkomning kotibi davlat tashkilotining rahbari bo'lmagani uchun mening opodadam O'zbekistonning prezidenti deb hisoblanardi va bu bitta Yo'ldosh otaga tegishli emas, bu undan keyin ishlagan odamlarga, boshqa respublikada ishlagan odamlarning, shu prezidiumlarning raisi hammasi prezident deb hisoblanardi.